doktor çıkana biz maşinalarımızı de inspeksiyaya berdi, tekşirib. Bizga maske peçetdi, maşinasalar o'rgatishdi. Biz bilmasdik, endi bilyapti. Men uyimizga borib, farzandlarimizni ham xuddi shu. Shular aytganda uydan ko'chaga chiqmasdan, maskalar taqib, uyimizni ham sirg'alab tutatib o'tiribmiz-da masalan. Bizani shunchalik himoya qilib turibdi. Men xursandman bundan. Endi to'g'ri ishlar bo'lyapti hozir. Mashinadagi kunlarda to'g'ri bo'lyapti-da hozir qilyotgan ishlar. Dezinfeksiya qilishyapti, postlarda tekshirilyapti. Qilyotgan ishlar yaxshi. Postga keldik, bu yerda juda katta tadbirlar bo'ldi, juda ham yaxshi, ajoyib, menga yoqdi. Tezroq kasalliklardan qutulaylik. Rohatdan shu Ohangaronga ishga qatdiman. Endi mana shu qatnash jarayonida ko'rasiz, ko'p joylarda posta tashkil qilinmoqda, to'xtatib tekshirishyapti. Ba'zigina vaqti jonimoqda. Sizlarga munosabat qanaqa? Munosabatim juda ham yaxshi. O'zbekistonimiz bunaqa virusdan saqlanish kerak. Odamlar insonlarning sog'lig'i, yurtimizni tinchligi deb qilinayotgan narsalar bu. O'shaning uchun saqlanish kerak. Bu 5 kun 6 kunda o'tib ketadigan narsa. Mana bir oy o'tgan bilan xalqimizga deb piyoz olib ketdiman Dinovdan. Parkent shahrimizga. Aholi yo'llarimiz katta mashinalar yaxshi ravon qilib berdi, yo'llar ochib berdi mana. Yuk tashish shaharlarimizga yaxshi. Bizning besh qarab yo'llarimiz posalim yaxshi bo'ldi mana. Rahmat shunchalik. Odamlarda xursandchilik ulashish uchun mana avtomobillarimizni vaqtida yetkizib olib kelyapmiz. Hech qanaqa qiyinchilik yo'q, bizda to'siqlar yo'q, bo'lgan yo'q. Tremendo.com Bu karantin postlari bo'lgani yaxshi. Aholini kasallik tarqalishini oldini olish maqsadida qilinayotgan ishlar bular aka. Xursandmiz bundan biz. Karantin postlari bo'lgani yaxshi aka. Bu keng jamoat miqyosida tarqalib ketishini oldini olish maqsadida qilinayotgan ishlar bular. Xudo xohlasa bu kasallik vaqtinchalik o'tib ketadi, xudo xohlasa. Qo'rqish kerak emas. Ammo ehtiyot bo'lish kerak o'zidan.